Avvalambor, assalomu alaykum. Hozirda O'zbekistonda futbol juda rivojlandi. Prezidentimiz o'zlari shunga kirishib, yordamlari juda katta bo'ldi. Тот момент, которые эмоции? Va birinchi jahon chempionatimiz, emotsiya ta'riflash qiyin. Не знаю, в тот момент какие эмоции? U yurak tez urish boshlab, boshqacha bo'ldi вообще. Мотивации, как пример для них? Ishlashda davom etish kerak. Hozir ko'p skautlar kuzatish boshlashdi. O'ylaymanki, уже boshlanadi yana kelish Angliyaga, Fransiyaga. Мечта исполняется. Va man yoshlikdan o'zi orzu qilib kelganman Angliyada o'ynashni, Angliyada top 3 komandada o'ynashni. Hozircha hammasi reja bo'yicha ketyapti. Bu hali boshlanishi, hali rejalarimiz boshqa. Undan ham yaxshi tanitish. Xudo xohlasa, bir o'zim emas, yana bolalar qo'shilishni boshlaydi уже. Baribir O'zbekiston tanitish bu sharaf, hamma уже tanyapti. Yaxshi. Tartib, intizom. Еще раз драться на чемпионат. Va 4 yildan keyin yana jahon chempionati bor. Unga ham chiqishimiz kerak. Hamma уже motivatsiya olyapti, ko'rishyapti, o'ynasa bo'ladi. Hammada motivatsiya bor. Kuchli komanda deb esda qoladi.